hammaga salom do'stlar sizlar bilan Private Money kanali bugungi videomizda biz sizlar bilan internetda sarmoyasiz matik kriptovalyutasini ishlash haqida gaplashib o'tamiz demak videoni boshlashdan oldin youtube kanalimizdagi oxirgi videomizda aytib o'tgan konkursimiz g'olibini aniqlab o'tamiz buning uchun videomiz ssilkasini kopirovat qilib biz randomniy programmamizga o'tamiz mana o'tganimizdan keyin bu yoqqa videoimiz ssilkasini joylaymiz va fetich tugmasini ustiga bir marta bosamiz endi bu buyoqda kointin tugmasini bossak bizlarga hozir kommentariyalarimizni загрузка qilib chiqarib va hozirda biz aniqlaydigan g'olibimiz bizlada ellik ubl yutib oldlar buning uchun pika viner tugmasini ustiga bir marta bossak ko'rib turganinglardek bizani bugungi konkursimiz g'olibi uzer mer ikki ming yigirma to'rt degan obunachimiz bo'ldilar sizni yutganingiz bilan tabriklaymiz yutuq olish uchun bizaga telegram orqali aloqaga chiqsangiz biza sizga yutuqni tashlab beramiz demak ko'rib turganinglardek youtubea xuddi shunaqa mana videolarimni ko'rib sarmoyasiz konkursda ishtirok etib sizlar ham pul yutuq'larini yutmoqchi bo'lsanglar xuddi shu ko'rib turgan videolarda ham ellik rubllik konkurs bor konkursda qatnashish uchun sizlar mani kanalimga obuna bo'lgan bo'lishinglar kerak va shu videoga layk bosgan bo'lishinglar kerak va kommentariya yozishinglar kerak demak hammaga omad biza videoga qaytamiz sizlar tayyor bo'lsanglar biza videoni boshlaymiz mana ko'rib turganinglardek bizani bugungi video obzorimizda yangi ochilgan Matic pik sayti bu sayt orqali biz sarmoyasiz Matic kriptovalyutasini ishlab borishimiz mumkin demak bu Matic tokeni ham hozirda yaxshi, narxini ham sizlarga ekranda chiqarib qo'yaman demak saytga birinchi kirganimizda xuddi shunaqa oyna ochiladi bu saytda adminlari xuddi trompik dog pik saytini ochgan adminlar bo'ladi demak pastroq uchib har xil statistikalar olsanglar bo'ladi sayt haqida ko'rib turganingizdek, endigina 2000 ta odam bu saytdan registratsiyadan o'tgan va ko'rib turganingizdek, уje 625 Matic tokenini ishlab saytdan pul ishlash uchun birinchi bo'lib registratsiyadan o'tish kerak uning uchun mana bu yoqda sign up yoki bu yoqdan sign up tugmasini ustiga bir marta bossak bizga registratsiya oynasi ochiladi registratsiyadan o'tish uchun birinchi qatorga user name ikkinchi qatorga email uch va to'rtinchi qatorga parolni yozib beshinchi qatorga tegmasdan pastdagi kapchadan o'tib sign up tugmasini bossak bo'ldi biza saytdan registratsiyadan o'tgan bo'lamiz man hozir o'zim profilimga kirib sayt haqida kengroq tushuncha beraman mana saytdan registratsiyadan o'tganimizdan keyin xuddi shunaqa oyna ochiladi ko'rib turganinglardek sayt interfeysi oson bu yoqda ham xuddi levelimizga moslab biza pul ishlab borishimiz mumkin ya'ni har soatda kirib demak bu saytda mana levelni oshirish uchun saytda oborot qilish kerak keyingi levelga ya'ni ayron leveliga o'tish uchun biza saytda besh matik tokenini aborot qilsak biza keyingi ayren leveliga o'tamiz ko'rib turganinglardek bu saytdan har soatda kirib sarmoyasiz pul ishlash uchun mana я человек kapchasidan o'tishimiz kerak ya'ni питичка qilganimizdan keyin biza bemalol matik tokenini olsak bo'ladi mana pitichka bo'lgandan keyin claim tugmasini bossak bizlaga bu yoqda ya'ni ko'rsatib qo'yadi balansimizga o'tganligi haqida ya'ni saksess degan yozuv chiqaradi ko'rib turganingizdek bizani balansimiz ko'paydi endi yana ro'na bir soatdan keyin kirib xuddi shu tariqa biz yana matik tokenini ishlab borishimiz mumkin endi levelni qanaqa qilib oshirib boramiz desanglar har doimgidek games bo'limidan oshiramiz ya'ni games bo'limi orqali biza ham pul ishlasak bo'ladi ham levelimizni oshirib borsak bo'ladi ko'rib turganingizdek har xil o'yinlari bor ya'ni bu yoqda o'n ikkia o'yin ko'rsatib qo'ygan hammaga mashhur bo'lgan dance mines rulet for limbo o'yinlari ham bor bemalol kirib pul ishlashinglar mumkin bitta taktika qo'ysanglar hamma ya'ni trompik matpik matpi do saytlariga kirib bitta bittadan o'ynab sal sal pul ko'tarib bemalol ham pul ishlashinglar mumkin ham levellilarni oshirib borishinlar mumkin xohlasanglar bu saytga depozit qilsanglar ham bo'ladi ya'ni sarmoya kiritsanglar ham bo'ladi sarmoya kiritish nimaga kerak desanglar ko'pchilikda taktikasi bo'lsa saytga sarmoya kiritib mana games bo'limidan ham taktika qilib ham pul ishlab boradi demak sarmoya kiritish uchun mana mana shu manzilni kоpirat qilib olib shu manzilga sarmoya kiritsak bizaga balansimizga pulni besh o'n daqiqani ichida kelib tushadi pul yechish bo'limi mana ko'rib turganinglardek vizdдрaв bo'limi bu bo'lim orqali bizla minimalniy bir yarim matikdn boshlab pul yetsak bo'ladi bu yoqda mana komissiyasini ham yozib qo'ygan komissiyasi nol точка нol ikki matik ekan pul yechganimiz uchun pul yechish uchun birinchi qatorga matik adresimizni yozib qoldiramiz ikkinchi qatordan summani yozib kapchadan o'tib tugmasini bossak bo'ldi bizani balansimizga pullarimiz o'n besh daqiqaga qolmasdan kelib tushadi endi settings bo'limi orqali biza o'zimizni profilimizni nastroyka qilsak bo'ladi affillats bo'lim orqali saytga do'stimizni chaqirib yana plyus daromad olsak bo'ladi kontakt bo'limi orqali biza saytni adminlari bilan bog'lanishimiz mumkin qanaqadir muammoyimiz bo'lsa bemalol mana shu kontakt bo'limiga o'tib adminlarga muammolarimiz haqida yozishimiz mumkin endi oxirgidagi mana mana bu tugma orqali saytdagi profilimizdan chiqib ketsak bo'ladi sayt yangi yaqinda start berildi yuz foiz to'lov jarayonida bemalol kirib pul ishlashinglar mumkin endi xuddi shu adminlar ochgan dog saytiga o'tib biza u saytdan pul yechib ko'rsatamiz mana doje pi saytiga o'tib oldik bu sayt haqida ham ko'p video obzorlar qilganman bu sayt ham yuz foiz to'lov jarayonida ko'rib turganinglardek xuddi matek pic saytiga o'xshaydi faqat bu doji sayti bundan oldin ochilgan ya'ni matek pic saytidan bu saytda ham xuddi shunaqa har soatda kirib kapchadan o'tib claim tugmasini bossak bizlaga man b yoqda sakses degan yozuv chiqarib balansimizga pullarni o'tkazib beradi bu saytda ham xuddi bundan oldingi matik saytiga o'xshagan bo'limlari bor faqat bitta kontest yangi bo'limi bor bu bo'lim orqali sizlar har xil konkursda ishtirok etishinglar mumkin ya'ni matik saytida ham tez orada har xil konkurslar o'tkaziladi chunki u sayt yangi bo'lgani uchun endi bu bo'limni qo'shishadi lekin yuz foiz bilaman kontest bo'limini matik saytiga ham qo'shishadi bu yoqda o'zinglar har xil achkolar ishlab saytda aktiv bo'lganinglar uchun konkursda ishtirok etib h yana dogecoin kriptovalyutasini yutib olishinglar mumkin bu yoqda ham depozit bo'limi bor vizdra bo'limi orqali bizlar minimalniy o'n besh dojidan boshlab bu saytdan pul yetsa bo'ladi mana ko'rib turganinglardek o'n besh emas o'n dojidan boshlab biz minимальный pul yetsak bo'ladi pul yethish oson buning uchun birinchi qatorga dogecoin adresimizni yozib qoldiramiz buni qayerdan olamiz desaglar bemalol binance payer trans valet hamyoninglardan olsanglar bo'ladi o'tgan videoda ham ma to'rt dollarlik dogecoin kriptovalyutasini yechib ko'rsatgandim ikkinchi qatordan endi bizla summani yozib o'tishimiz kerak balansimizda sakson doj bor ekan mana mana shuni yozamiz va ko'rib turgan komissiyasi bir yarim dodjani tashkil qiladi endi biza bu bi yoqdan kapchadan o'tishimiz kerak va vizdrav tugmasini bossak bizlaga sakses degan yozuv chiqaradi uzog'i o'n behdqiqani ichida bizani balansimizga pullar kelib tushadi pullr kelib tusish bilan man skrinshotlarini ekranga chiqarib qo'yaman ko'rib turganinglardek sayt yuz foiz to'lov jarayonida bemalol ikkala saytga ham kirib pul ishlashinglar mumkin asosiysi mutlaqo sarmoyasiz demak xohlasanglar sizlar ham kirib pul ishlanglar xohlamasanglar yo'q buni hammasi o'zinglarga bog'liq mana ko'rib turganingizdek, bugungi videoimiz shulardan iborat edi agar kimga bu saytlar qiziq bo'lsa saytlar сылкаsi opisaniya va va kommentariyada bo'ladi o'tib sizlar ham bemalol pul ishlashinglar mumkin demak videoni boshida aytib o'tganimdek bu videoda ham konkurs bor konkursda qatnashish uchun sizlar mani kanalimga obuna bo'lgan bo'lishingiz kerak va shu videoga layk like bosgan bo'lishingiz kerak va kommentariya yozishingiz kerak demak hammaga omad video qon bo'lsa videoga layk like bosib kanalga obuna bo'lib meni qo'llab quvvatlab yborasizlar degan umiddaman keyingi de videolarda ko'rishguncha xayr sog' salomat bo'linglar